Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar. Mana Zubr 1100 ni dinamligi kelgan. Mana buni ham ko'rsatdim. Mana qo'shimcha dinam akkumulyatorga zaryad, qo'shimcha zaryad beradi. Qo'shimcha dinam mana. Bu yerda o'zida ham, motor o'zida ham dinam bo'ladi. Ko'pchilik ahamiyat bu yerda ham bo'ladi o'z asli dinam bilan ishlaydi. Bu qo'shimcha dinam bu. Keldi mana frezasi 22 ta tishlik. Puliga qo'shib beriladi. Zubr 1100 mana. Motorda yozib qo'yibdi mana. Zubr 1100 mana. Ana shu.